Bu videomuzda Instagram akkauntini deaktivasiya qilishni ko'rib chiqamiz. Avval ham bu haqida videolar chiqargan, ya'ni Instagram akkauntini butunlayga o'chirish va vaqtinchalikka o'chirish haqida videolar chiqarganmiz. Lekin hozirgi kunda Instagram ilovasini, ya'ni Android ilovalarini yangiladi, versiyasini. Hozir u bo'limlar, ya'ni o'chirish bo'limlari alohida bir bo'limga ko'chirilgan. Ikkalasi bitta joyda joylashtirilgan. Hozir biz uni ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi o'rinda biz menyuga o'tamiz. Yani tepada o'ng burchagidagi menyuni bosamiz va settings and privacy bo'limiga kiramiz, ya'ni nastroykaga. Xo'p, mana bu birinchi bo'lim, bu account center bo'lim, ya'ni mana shu yerdan accountni o'chirish, butunlayga o'chirish va accountni vaqtinchalikka o'chirish, ya'ni deaktivatsiya qilish ham bor. Hozir mana shu account and centerga bosamiz. Xo'p, pastga tushamiz. Mana bu yerda personal details degan bo'limi bor. Mana shu bo'limga kiramiz. Ya'ni shaxsiy ma'lumotlar. Xo'p, mana bu yerda esa bizda pochtamiz va tug'ilgan kunimiz va eng oxirida accountga egalik va nazorat degan bo'lim bor. Mana shu bo'lim bizga kerak. Hozir mana shu bo'limga kiramiz. Mana shu bo'limga bosamiz. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, bizni accountimiz, profilimiz bor. Mana shu profilga kiramiz. Bu bizga deactivate account kerak, ya'ni accountni deaktivatsiya qilish. Mana shu bo'limga bo'limni tanlab turib, pastga tushamiz va continue, ya'ni davom etish degan tugmani bosamiz. Buni bosganimizdan so'ng bizdan parol so'raydi. Demak, bu profilimiz uchun kirishimizga kerak bo'ladigan parol. Parolimizni yozib, keyingi oynaga o'tamiz. Xo'p, bu yerga parolimizni yozamiz. Mana parolimizni yozib oldik. Endi continue, ya'ni davom etish tugmasini bosamiz. Agar sizda parolingiz esdan chiqqan bo'lsa, forgot passwordni bosib, parolingizni tiklab olishingiz mumkin. Xo'p, continue bosamiz. Va keyingi oynaga o'tadi. Ya'ni bu yerda just need a break, ya'ni tanaffus kerak deb variantni tanlaymiz. Xohlaganimizni va oxiridagi continue tugmasini bosamiz. Xo'p, mana bu oxirgi oynamiz, ya'ni deaktivatsiya qilishni tasdiqlaysin deyapti va tasdiqlashni bosamiz, ya'ni deactivate account. Shundan so'ng accountimiz deaktivatsiya bo'ladi, ya'ni vaqtinchalikka o'chadi. Ko'rib turibsiz, yozdi. Ya'ni accountimiz deaktivatsiya bo'ldi deyapti. Demak, biz accountimizni muvaffaqiyatli tarzda faolsizlantirdik. Do'stlar, bugungi videomiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin, javob berishga harakat qilaman. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Bu bizga keyingi videolarni chiqarishimizda motivatsiya bo'ladi. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha.